Shani o'rtasindamiz, hurmatli obunachilar. Bugungi lokatsiyamiz Urganch shahar Gullenskida, ya'ni Pedinstitut, Mirzo Gamburg, Rayhon bozorining yanında bo'ladi. Shu yerda yo'lning ustida, yo'lga yaqin bo'lgan domimizda 4 qavatli domni ikkinchi qavatida 3 xonali kvartiramiz sotuvga, hurmatli obunachilar. Berimizga keladigan bo'lsak, Евроремонт dan qilingan eshiklarimiz ham фабричный sifat, zo'r eshiklardan qo'yilgan. Ko'rib turganingiz, avtomatikalarimiz ham yana yevro tipda. Yana ko'rib turganlaringizdek, oboylarni dim zo'rdan o'rgan, oyoq kiyimlarni 100% qimmatli omilatlardan urilib, yashash uchun dim go'zal o'tganlar. Chap qo'limizda санузел, hojatxonamiz, yana потолок kafellari bosilgan, ko'rib turganlaringizdek, chiroyli taxlangan, unitazlari, vannalari qo'yilgan. Bu yonimizda oshxonamiz, yana oshxonamiz ham mebellarni qo'shayotib qo'yilgan, yana ko'rib turganlaringizdek. Gazdan, suvdan, свет dan muammosi yo'q. Yana стенный котёл larimiz bu yerga joylashtirilgan, yana ko'rib turganlaringizdek, gazi bor. Brulux котёл idan qo'yilgan ekan. Bu yon tarafda birinchi xonamiz, yana, hurmatli obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Ellarimiz ham yana lyustralar chiroyli, pardalar bilan chiroyli qo'yilgan, chiroylatib. Eshiklarimiz украинский original eshiklardan qo'yilgan. Sifatlisidan, подделка si emas. Bu yon tarafda balkonimiz bor. Arenda ochiq balkonimiz, ikki balkoni bor, hurmatli obunachilar. Balkonlarimiz bu yer ochilib, qo'shilib berilgan. Televizorlar o'tilib, dimomatib o'tilgan. Bu yon tarafda esa спальня miz bor yana. Uchinchi xonamiz bu yana. Ertaga konditsionerlar qistirilgan, endi sharoitda ko'rib turiladi. Так, biz narxini keladigan bo'lsak, ekran yozib chiqarib qo'yamiz. Kimda kimni qiziqtirsa, shu ekranda nomerlarimizni tutaverasizlar. Layk bosib, подписаться bo'lib, qo'llab-quvvatlab turishlardan chiqmasa, hurmatli obunachilar. E'tibor uchun rahmat hammaga.